Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lgan har bitta konsultantimiz katalog bilan ishlaydi, 20 foizli chegirma bilan mahsulot oladi. Undan tashqari, biz O'zbekistonda qonuniy ish faoliyatini olib borganimiz uchun hamma mahsulotini o'ziga yaqin bo'lgan ofislarga buyurtma berishga haqqi bor bo'ladi. Ya'ni Faberlic kompaniyasi O'zbekistondagi hamma viloyatlarda o'zini filiallari, o'zini tumanlarda ochilgan ofislari mavjud. O'sha ofislarni o'zingizni adresingizga yaqinini tanlab, bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Va bizda onlayn tizimda ishlaymiz. Заказ, buyurtma berasiz va buyurtmangizga onlayn tarzda kartadan to'lov qilasiz va tovaringiz siz tanlagan ofisingizga birpasdagina yetib keladi. Va tovaringizni mana bunaqangi накладной larda olishingiz mumkin bo'ladi. Bu накладной sizni kompaniyada qonuniy ro'yxatdan o'tganligingiz va sizni nomingizga tovar kelayotganligi, sizni telefon raqamingiz, регистрационный nomeringiz va olayotgan tovarlaringiz ro'yxati hamda olayotgan tovaringiz qanaqa narxda sizga kelyapti, buyurtmangiz shu haqidagi накладной hisoblanadi. Har bitta a'zo bo'lib, buyurtma berib, to'lov qilgan konsultantimiz shunaqangi накладной lar bilan tovar oladi.